الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله زحزحي الحجب فقلبي غاب في ظلمة ذنبي نظرة في العمر حسبي تجعل الميت حيا كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Hürmetli qarindoshlar, biz bugun Sura Nisoning 135-oyatiga keldik. Ilgari oyatlarda Alloh subhanahu va taolo oila ishidagi masalalarni asos qilib turib, bandalarga o'zining ega ekanligi, bandalar madam qo'lidan kelishicha islohot tarafdori bo'lsa ve ameliy ishlar bilan o'zining ustidagi majburiyatni ado qilsa, Alloh subhanahu va taoloninki bütün ishlarni ko'rib turadiganligi, anglab turadiganligi, bandaning qo'lidan kelishicha qilgan amaliy ishlari va ig'izda qilgan tashviqot, masalan shu ishlarga boshqalarni haydakchilik qilish qatorliq ko'rsatgan har tirishchiligini yerda qo'ymaydiganligini bizga eslatib o'tgandan keyin 135-oyatda shunda deydi: Estaizu billah ya eyyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabina iyakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ayet o'xshashla ilgirki necha qatimliq darslarimizda tekrar deb o'tganimizdek mu'minlarga xitob qilish bilan boshlandi qarindoshlar. Qachonki Alloh subhanahu va taolo mu'minlar bilan xitob qilganida bilishimiz kerakki, imanning taqozosi haqida, imanning taqozosi bo'lgan bir hukm haqida, mu'minlarning mu'min bo'lish sifati bilan qilish kerak bo'lgan bir ish haqida so'zmoqchi bo'lganini tushunamiz. Ya'ni Alloh oyatda mu'minligimizni eslatib turib qanaqa qilyotdi, xitob qilyotdi. Avval qisqacha bir tarjima qilib o'tay. Ey mu'minlar, sizlar daima adaletçi bulunma. Adaletçi deb tarjima qilyapman. Sal turib buni nima uchun bunday tarjima qilganligimni tushuntirib o'taman. Alloh uchun guvohchi bo'lgan holda ifodasi bor. Ya'ni masala adolat Alloh uchun to'g'izilishi kerak. Gerçi bu adaletning zarar tarafi, ziyonlik tarafi o'zinglarga kelib qolgan yoki ota-onalarga kelib qolgan yoki urug' tuqqanlarga kelib qolgan taqdirdimi? Sizlar guvohlik vermoqchi bo'lgan adalet masalasini to'g'izmoqchi bo'lgan taraf mayli boy olsun yoki kambag'al olsun, boyning boyligini qo'qib, kambag'alning kambag'alligini hissashlik qilib, adolatni uyon-buyon qiladigan, guvohlikni xato beradigan ishni qilmanglar. Allah boy kambag'alga qaragan vaqtda sizlarga eng yaqin. Allah eng loyiq, chunki boyning egisimi Allah, kambag'alning egisimi Allah. Sizlar xohishinglarga ergashib, adolat yo'lidan chetlamanglar. Agar tilinglarni egsanglar, ya'ni adolatsizlik qilib, yolg'on guvohlik berish, gap so'zlarni egizpas qilish qatorliq ishlarni qilsanglar yoki guvohlik berishga tegishli o'rinda guvohlik berishdan voz kessanglar, yuz o'rsanglar, Alloh sizlarning qilgan qilmishinglardan xabardor bo'lib turadi qarindoshlar. Endi oyat deganimdek iymon xitobi bilan boshlangandan keyin biz Allah bilan tuzgan iymon to'xtamini esmizga olish to'g'ri keladi. Ya'ni bizning davomliq deb kelayotgan bir asosiy prinsip tushunchamiz bor. İnson iymonga kirishdan ilgari tamamen erkin. Iymonga kirish, kirmaslik haqida bizning to'liq ixtiyorlik va erkinlik va ammo iymonga kirdi degan gap
kishining Alloh bilan bir to'xtam tuzdi degandek bir ma'noga keladi. O Allohning ta'limotini qabul qilish, buyrug'ini o'rinlash, prinsiplarni hayotda tatbiqlash qarshiligida jannat va'da qilingan bo'ladi uning qiyomat kunisi. Şu bir odamning iymonga kirishdan ilgari erkinlik va tamamen ama iymonga kirib bo'lgandan keyin iymonning taqozosi muvofiq shaklda ijro qilinish kerak. Nimishqa Allah subhanahu va taolo o'zining bandalarininki o'ziga vakillik qilgan vaqtida zaminda o'ziga vakillik qilish deganim bu yerda Allohning bir mu'min bandalarining bir simosi va bir obrazi va bir ko'rinishi va mushu ko'rinish Alloh iroda qilgandek bo'lishni xohlaydi. Sen o'zingni men Allohning bandasi deb qolib turib, agar Alloh iroda qilgandek yo'l tutmasang, cho'qim buning vaboli dunyoda ham uchraysan. Ya'ni sen ya qalbingdan chin ishinib bu yo'lning loyiqli bir adam bo'lsa yoki agar qalbingda iymon bo'lmay qolsa, yolg'ondan bu yo'lga qana qilmaysan, kirmaysan. Yo'l nihoyatda aniq, net. Bugungi darsimizda, yani bugungi oyatda Allah subhanahu va taolo bizning mu'min bo'lish sifatimiz bilan qilishga tegishli buyurgan birinchi ishi adolat shakllantirish. Buning da oyatda adillik qilinglar ifodasi qo'llanmadi. Adil ish qilinglar ifodasi qo'llanmadi. Balki qawwamina bil qist Arapça o'qigan qarindoshlarimiz bilishi mumkin. Qavvam ifodasi qilayotgan har ishida insondanki cho'ng kichik butun ishlarda adolat simon qilish. Ya'ni adolat simon deganimiz shakliga adolat butun ishlaringizda hukmronlik qilsin. Chunki iymon masalasidan tortib, eng kichik kishilar bilan qiladigan oddiy ishlargacha adolat hukmron bo'lsin. Qandaqdir Mesela Ramazan tutunlar dese, Ramazan'ı yılda bir ay tutup koyumuz, ketidi. Kelar yili kelganga kadar tugaydi. Ve başka emeller, Allah Kur'an'da, hadislerde, Peygamber'den burgan bazı işler var. Kılımız tugaydi. Ömür kılımız tugaydi, hac kılımız tugaydi. Adalet bunda işemez. Kavvam ifadesi, insanın her bir nefes ağan hayatı da icra qilinish tegishlik bir diniy, bir imoniy farzdan iborat. Shunga oyatdagi qo'llangan ifoda qanday qilmaydi, o'xshamaydi. Bundaydi, qavvam ifodasini qo'llandiki, har holatingda, har ishlaringda, har minutingda, har tasarrufatingda adolat sana nim bo'lsin, hukmron bo'lsin. Ya'ni hayotingni adolat egallasin. Sening hayoting adolat ustida kurulsun, adaletini közlep mansun ve adalet bilen devam kılsın. Bu şekilde mana kavvamine bil qist degan yerden qanaqlıdı çıkıdı qarindoshlar. Ondan keyin adillik buluş 5-deki oyatning başlangan şekliga qarag'an vaqtimizda bir adam shaxsiy kishilik adil olsam yeterlilik emas. Yani mesela texmi izahlasam deyishim mumkin. Bir kafirdan birisi var, imansizdan birisi. Hayotida adil. Mayli u davlatning boshliq sifatida yoki bir sotchi, qozi sifatida yoki kishilik bir turmushida adil. Buning ahvoli shu deyishim mumkin. Ama oyat talab qilayotgani qanday desa, ya ayyuhallazina amanu ifodasi bilan adillik iman asasıda. Yani iman bilen adillik gerek. Bu bir. İkincisi şuhada ayetinin ahirdeki adillikni sizler berpa kılınla adaletini şekillenin de boğandıkın şuhada lillah. Mesela guvalık işleri de akalliyse kallanda Allah olsun. Yani Allah üçün adillik oldaydı. Eğer mesela Allah'tan halkıp insan kalırsa hiç alır mesela Müslüman emes kafir bir insan değil, adaletlik boldu değil. Bunun mutlaka bir buzulduğun yeri olup kalıdı. Çünkü insan adil buluşu mümkün ama üzgü karşı kep kalıdığın bir haletler oldu. Bu vakitte insan eşyada bulanmaydı. Qanday çağda bu adalet üzlüksüz davamlışı dese, bir menfaat üçün emas, bir g'oya maqsad üçün emas.
o'zining bir xohishi uchun emas, yoki o'zining ishiga kelganlik uchun emas, faqat Alloh uchun bo'lgan vaqtda andikin bu adolat o'zining hukmini o'z davom qiladi, shaxsiyatsiz, manfaatsiz adolat bo'ladi. Bunda hamma odamning bo'ladi, barobar bo'ladi. Agar shunda inson xohishiga erishgandan keyin masala shu yerda buziladi. Sura Mu'minunninki 71-oyatdagi o'xshash va law ittaba'al haqqu ala ahwa'ahum. Agar haqiqat ularning xohishiga erishgan bo'lsa, fasadat samawati wal ard va man fihinna. Yani adolat kishining xohish o'lchimi bilan bo'lib qolgandan keyin chatoq chiqadi. Shunga adolat talab qilinadi. Ve bu adaletni yaqinlıqçının kallasında Allah oluş gerek ki ikinci bir narsa qo'ygandan keyin masala bo'ladi. Yani adalet Allah'tan başka bir noktaya bağlangandan keyin o'zining adolat kuchini qanday qiladi, yo'qotadi. Mushadan balki ba'zi qarindoshlarimizni bunda bir savol bo'lishi mumkin. Tamam, bir kafirdan birisi var. Mesela bir davlatning raisi yoki bir boshqaruvchi deyli. Nayt adil. Bununla adaletning mukofoti berilmamdi. Deyilgan vaqtda bizning har doim deydigan bir javobimiz var. İlahi adalet var bu hayotda. Har kishi qilgan ishning mukofotini tamamen oladi. Agar bir kishi qalbida Allohni qo'yib, Alloh uchun, Allohning rizoligi uchun adolatni barpo qildi, bu adolatining mukofotini dunyoda mı oladi ve ahirette mi aladı? Çünkü o ahiretini közledi. Hem de birisi adaletlik kıldı. Her işlerde adaletini yakaladı, adalet taraftarı oldu. Ama onun kallasında ne Allah yok, cennet, dozaq kumu yok. Onun ahiret bir mükafatını istemeydi. Fakat ilahi adalet bununla muşu közlegen mükafatından biridir ki eğer bu hükümdar olup kalsa hüküm devam kılıdı. Eğer muşu adalet to'g'risi orqali nam shuhratga erishmoqchi bo'lsa, nam shuhratga erishadi. Dunyoda boshqalarning maqtashlariga erishmoqchi bo'lsa, shu adil deb maqtaladi. Yana bu o'zi istagan mukofotga erishadi. Istamagan mukofot buningga berilmaydi ki, agar bu oxiratni istamagan bo'lsa, jannatni istamagan bo'lsa, buningga bu ilohiy adolat. Bu bizning har doim mu'min bilan kofirninki qilgan ishlarining mukofot elishdagi farqiga beradigan nimamiz, javobimiz qarindoshlar. Mesela ben gibimnin ahiriste adalet Allah için bo'lmagan vaqtda mutlaq bir yerga kelgan vaqtda masala chiqadi dedim ya, oyatning oxirisida nima deydi desa, dal insonning ojiz nuqtasini qanday qilyapti, tilga qilyapti. Inson har narsada odillikni da'vo qila olishi mumkin. Odillikni yaqila olishi mumkin, ammo o'zi shu odillikni yaqilgan vaqtda uzgizgan kelib qolsa, mesela özünün ceniğe keladi, meliğe keladi. Bunda olib qolgan vaqtda inson bo'lmaydi. Allah mushuni alohida yerda qistirib Allah uchun deb bo'lgandan mani qistirib qo'yishi masalaning dal negizlik tarafi bu. Bir odam Allah uchun adillik qilgan vaqtda hech narsa ko'zga ko'rinmaydi. Üzümü ko'zga ko'rinmaydi, urug' tuqqanlarini ko'zga ko'rinmaydi. Faqat Allah uchun qiladi. Allah uchun bo'lmagan vaqtda ana shu negizlik kelgan vaqtda mesele çıkıdı. Şun Kur'an'ım deydi. وَلَوْ عَلَى أَنْفُسِكُمْ Eğer silahının zihinlağı bozma. Normalde üzgün münasebesiz taraflarda adillik ile guvalık vermek ya adillik ile hüküm çıkarmak pek zor emez. A, B, ikisine otururdaki mesele A, haklık, B, haksız. Bu şekilde guvalık verse buludu köp Allah'da. Yani bireleydi bunu. Bu kolay. Ama mesele üzügü verip takılgan vakitte eğer bu kişinin kallısında Allah olmaydığı aşıp kalsa, bunun adalet prensibi Allah asasında olmaydığı olup kalsa, del mişeyde mesele çıkıdı. Yani doğru guvalık versek, üze neçe 10 yıllık turmak giyiş ihtimali var. Hatta üze hayatı xavf uçraş ihtimali var. Şu vakitte Allah rızalık için adalet qanday qilinishi kerak, yaqinlanish kerak, adalet icra qilinishi kerak qarindoshlar. Yani ayet qaytadan kelsak, sizlar adolatni to'g'risinglar, Allah uchun guvochi bo'linglar, o'zinglarning ziyniga bo'lsinmi yoki tuqqanlaring, ota-onanglarning va tuqqanlaringlarning ziyniga bo'lsin. Normalda, masalan, bu guvohlik ishlari xatarli ishlar. Bir guvohlik birish bilan balkim guvohlikda zararlanguchilar sana qasd qilishi mumkin janonga
yoki san qasd qilmagan taqdirda sening ota-onangga qasd qilishi mumkin yoki urug' tuqqanlaringga qasd qilishi mumkin. Bu ahvollar bo'ladi. Mushning hammani ko'zga ola olishing kerak agar qalbingda Alloh qolsa. Bu Alloh uchun guvohlik, adolatni turg'izib guvohlik qilishninki bir jarayoni. Lekin guvohlik qilish ishlarida insonni to'la ozdiradigan yoki inson xatolashadigan bir taraf bor. Buni Qur'on oyatining oxirisida qana qildi, tilga oldi qarindoshlar. Davotida iyyakun g'aniyan aw faqiran fallohu awla bihim. Ya'ni Alloh uchun adolatni to'g'izib guvohlik qilishning yana bir ifodalaridan birisi biz guvohlik bermoqchi bo'lgan shaxslar boy namanat bo'lish ahvoli. Boy bo'lib qolsa, uningdan bir manfaat kelishini kutib yoki o'ziga zarar solishdan qo'rqib inson guvohlikda xatolashi mumkin. Ammo namorat bo'lib qolsa, namoratning nimasidan qo'rqadi desa, ba'zi vaqtda namorat insonning hissdoshligini qo'zg'aydi. Men namorat o'g'achqa mana qipasi bo'ladi degan asosda shuni o'ylablam, guvohlikni egizpas qilgan ahvol bo'ldi. Alloh bu yerda da'vat etdiki, guvohlik adil berilishi kerakki, adolat o'z joyini tepishi kerakki, bu guvohlikning zararga uchrag'uvchisi mayli boy olsun, mayli namorat olsun. Chunki adolatni esa Alloh uchun qildan, fallohu awla bihima. O ishga Alloh eng loyiq degani sen egisi emas, boyning egisi sen emas. Namoratning egisi sen emas. Ya'ni boyni sen yaratmading, namoratni sen yaratmading, boyni sen boy qilmading, namoratni sen boy namorat qilmading. Sana qarag'an vaqtda Alloh ulug'i yaqin, chunki Alloh yaratdi ularni. Ularning egisi Alloh. Bunday bo'lgandan keyin Allohning hukmi bu. Allohni ko'zlamoqchi bo'lsang, guvohlik qo'ygan vaqtda boyning boyligi seni to'g'ri guvohlikdan taydurmusun? Namoratning namoratligi seni to'g'ri guvohlikdan boshqa yoqqa qaydurmusun degan shaklda Alloh subhanahu va taolo, ya'ni boy bilan namoratning boyligining namoratligining guvohlikqa hech bir ta'siri bo'lmasligi kerak degan shaklda oyat oxirlashyapti qarindoshlar. Amaliyotda yuqorqi jarayonlardan bizning ko'ra oladiganimiz nima desa, adolatni buzadigan tüpki amil insonning xohishi. İnsanның nimasi xohishi qarindoshlar. Qaraydi, man gap qolamiz yine o'zining ko'ngliga ergishadi. Xohishi, nafs xohishiga. Ata-onamga ziyon kelib qoladimi? Nafs xohishiga ergishadi. Urug' tuqqanlarimga zarar kelib qoladimi? Nafs xohishiga ergishadi. Ma boy ekan, ma boydan kelayotgan manfaat to'xtab qoladimi? Yoki buningdan bir zarar kelib qoladimi? Man namorat qancha-muncha ish og'itib qo'yli. Bu bechora ekan. Buni mishlarni kelib chiqadi masala. Qur'onda Alloh nima deyapti bunga qarata? Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Sizlar adolat yo'lidan chatlash, xohishinglarga ergishib, havoy havasinglarga ergishib, adolat yo'lidan qanday qilmanglar? Qat'iy chatlamanglar degan shaklda bizga xitob qiladi Alloh subhanahu va taolo. Bunda bir hikoya bor. Xalifalar zamonasida bir qozi xalifaning qishiga o'zining xalifaligidan, qoziligidan istifa so'rash uchun keladi. Noiti adolatidan nomi chiqqan mashhur bo'lgan bir qozi. Xalifa deydi-ki, siz kishilar orasida eng adolat bilan nomi chiqqan kishi turib istifa so'raman desangiz, kim bo'ladi bu maqomga? Degan vaqtda o'zining istifa so'rash sababini mana shaklda bayon qiladi. Bir kunisi deydi, xizmatkorim bir höl xurma, bir tavoq höl xurma kiribdi. Mening tabiatim höl xurmaga favqulodda amoq deydi. Ya'ni xurma ko'p qolsam o'zimni tutolmayman. Va bu vaqt bunda xurma yo'q. Noiti atwa, ash ko'zlam odamning yigis kelib turadigan, ko'ngli tatib turadigan bir vaqt. Men kim ekan dedim, falani pukuni degandan keyin bu ta'rifatga qarata buning bir da'vogarning bir ekanligini bilib qaytarib o'tdim, rad qilib o'tdim deydi. Atsi sot hüküm meydaniga chiqdim. Gerçi onun qilgan shu xurma so'g'itini rad qilgan bo'lsam-mu, kuzamga ikkisi o'xshash ko'rinmadi deydi. Ikki da'vogar o'xshash ko'rinmadi. Mana mush ish meni bu ishdan istifa so'rashga majburlagan ish degan bir voqelik va bu voqelik adolatninki naqadar muhim ekanligi, inson qachon o'zining nafsiga berilgan hamon, xohishiga berilgan hamon, uning o'zligi, ota-ona, urug' tuqqan manfaat, zarar va hissdoshlik mushular birinchi planga chiqib qolgan hamonlar adolat buzildiganligi. Faqat Alloh uchun bo'lgan vaqtda adolat o'z o'rnini
tapıdığanlıqını bizga ko'rsatib bersi kerak. Andan oyatning oxirisida Alloh subhanahu va taolo bizga alohida ogohlantirish berib da'vatida agar guvohlikda egiz pas qilsanglar, tilinglarni qayrasanglar, gap so'z negizini o'zgartsanglar, haqiqatni mohiyatni o'zgartsanglar yoki guvohlik berishdan qo'rqib sizlarga bir nazar qilish uchun guvohlikdan voz kechsanglar tahdid ig'ra fa innalloha kana bima ta'maluna khabira. Alloh subhanahu va taolo sizlarning nimish qilganliklaringizni obdan qana qilg'uchi, bilguchi, qilayotgan ishinglarni bilguchi degan bir shaklda oyat qana qildi oxirlashdi. Mana undan keyingi oyatda qarindoshlar 136-oyat yana Alloh subhanahu va taolo takror mu'minlarga iymon xitobi bilan xitob qilyapti. Davotida ya ayyuhallazina amanu آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. أول آيات ترجمة قوتي قرناشلا إي مؤمن الله الله والله رسوله إيمان ايتما Özünün Resulü Muhammed Aleyhisselam'a düşərgən kitab qıymanı etdilər Qur'an'a və ondan ilgiri düşərgən kitab qıymanı etdilər. Kim ki Allah və malaikələrə, kitablarına, peyğəmbərlərə, axiret günüge küfür kafir olurken, inkar qılırken, çekinənməydiğən dərəcədə zor azğan buludu degan məzmun bilan axırlaşdı. Ma o'qigan oyatimizning ilgirki oyatga qaragan vaqtda xitob jihatda biroz farq bo'dak ko'rinib turdi. Ilgirki oyatmi ya ayyuhallazina amanu bilan boshlangan bo'lsa-mu, ma oyatmi ya ayyuhallazina amanu ey mu'minlar deb boshlangan bo'lsa-mu, biroz farq bo'dak. Chunki oyatning ichidagi qilinayotgan xitoblar, buyurayotgan taraflar biroz ilgirki oyatdan farqli. Biz buni deyishimning sababi chunki har doim ayet ya eyyuhellezine amenu ey mu'minlar deb boshlansa, xitobni bevosita mu'minlarga qaratamiz va bu xitobdan keyin kelgan ahvol mu'minlarning mu'minligining taqozosi bilan qilishga tegishli majburiyatlar sifatida qana qiladi, qabul qiladi. Ammo da ey mu'minlar iman etqanlar Allah'ın Resulü'ne iman ettinlar deb tekrar bir iman etishga buyurgan ahvol var. Ondan keyin oyatning oxiriga qaraganimizda tarjima qilib boldiq-ku va men yakfur billahi va malaikati kimki kafir olsa deb kafir bo'lish tahdidini bilib qanaqaliq tilga eliniqliq qarindoshlar. Eliniqliq. Endi biz oyatni ishidagi mazmunlarga qarata Manda bir necha doirani o'ziga oldira olishimiz mumkin qarindoshlar. Oyat saf mu'minlarga xitob bo'lishi mumkin. Mu'min bandalarga qilayotgan xitob. Agar oyatni mu'min bandalarga qilgan xitob bo'lgan taqdirda, oyatdagi mazmun mu'minlardan bu iymonda ching turish, chekinmaslik, davom qilish haqidagi talab bo'lishi mumkin. Xuddi Sura Ahzobninki ya ayyuhan nabiyyu taqilloha va la tuti'il kafirina val munafiqin. Ey payg'ambar, Allohdan qo'rq degan xitobiga o'xshash. Payg'ambar tabiiyki Allohdan qo'rqadi. Allohdan qo'rqadigan payg'ambarga Allohdan qo'rq degani sen uzluksiz mushu taqvolik ustida davom qil. Bu yolunda davam qil degan ma'noni ifodalaydi. Bu yerdagi ya ayyuhallazina aminu degani sizlar mush iymon yo'linglarda bu yo'lda uzluksiz davom qilinglar, chekinmanglar, chetlamanglar degan bir talab bo'lishi mumkin. Bu bir tarafi. Endi bu xitob agar ahli kitobga xitob bo'lsa yoki munofiqlarga xitob bo'lib qolsa, bulardagi ahli kitobning biz Allohga iymon etamiz degan nuqtada turib qilingan xitob bo'lishi mumkin. Munofiqlarning shakli ko'rinishdagi qalbiga uyg'un kelmasa, shakli ko'rinishdagi iymoniga qilgan xitob bo'lishi mumkin. Chunki eg'iz qalb uyg'un kelmagan vaqtda e'tirof qilinmaydi. Munofiqlar Payg'ambar alayhisolamning qashig'iga kelgan sura munofiqunninki ishida birinchi oyatda "İza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasul." Munofiqlar payg'ambarning qashig'iga kelib, "Sen Allohning rasuli" deydi. Bu gap to'g'ri gap. Lekin oyatning oxirisida "Innal munafiqina lakazibun." Alloh shunday guvohlik qildiki, munofiqning unda shahodat etgani yolg'on.
Gap yolg'on emas, lekin munofiqning oshi gapni degan yolg'on deb eg'izdan chiqqanning qalbga uyg'un kelmaganini inkor qildi. Bu nuqtadan munofiqlarning iymon etqini emas, shunlarga takror iymon etish buyruqi yoki ahli kitobningki Allohga bo'lgan iymonimiz bor degan gap emas. Chunki ahli kitob Allohga bo'lgan iymondan boshqa payg'ambarlarga va kitoblarga iymon etish kerak. Bu nuqtada ularga takror iymon buyruqi kelgan bo'lishi mumkin qarindoshlar. Qani birdan takror kelsak, ahli kitobning gapini tilga olaylik. Hammadan bilamiz, ahli kitob la ilaha illalloh degan nuqtada. Gerçi nurg'un ularning shirk keltiradigan taraflari bo'lsa-mu, lekin Allohga iymon aytamiz degan nuqtada o'zini mu'min hisoblaydi. Bularning iymonining xilal tarafi nada desa, Allohning avatgan payg'ambarlarga iymon aytishda, payg'ambar alayhisolamga bular iymon aytmaydi. Qur'onga iymon aytishda va o'zidan boshqalarga tushirilgan kitoblarga nima aytishda iymon aytishda dal mayada masala bor. Agar xitob bularga qaratilgan bo'lsa, shunda demakchiki, o'zini biz mu'min, Allohga iymon etdik deb qaraydigan kishilarni ahli kitoblar, sizlar takror oyatning o'ziga qarab tarjima qilsak, Allohga, Allohning rasuliga va o'zining rasuli Muhammad alayhisolamga tushagan kitob Qur'onga va undan ilgari tushagan kitob demay, ma'u imonning kamoli tamomisi kimki Allah va Allohning malayikalari, kitoblari, rasullari, oxirat kunga aytamiz, inkor qilsa, azg'on bo'ladi. Sizlarning u eg'izinglardagi biz Allohga iymon etdik degan da'voranglar payg'ambar alayhisolamga iymon etish qismini opramasa, Qur'onga iymon etishga opramasa, hisob emas. Sizlar azg'on bo'lasizlar degan bir shaklda ularga nima bo'lishi mumkin? Askartish bo'lishi mumkin qarindoshlar. Deb o'tdik. Bak ziyoda izohli o'tishning hech nimasi yo'q, hojati yo'q. Ahli kitobningki, mayli xristianlarningki yoki yahudlarningki iymon etadigan doirasininki nadin nag'ichi bo'ladiganligi bu ham o'ylangan nima oydin. Aqallisi malaikalar masalasida malaikalarning ba'zilarini e'tirof qilib, ba'zilarini e'tirof qilmaydigan manda ahvollar ahli kitoblarda bor. Bilamiz, malaikalar Allah subhanahu va taolo bizga o'xshash yaratgan maxluqlar emas. Ularning yaratilish prinsiplari boshqacha. Ya'ni biz ularni ko'rmaymiz. Aqallisi payg'ambar alayhisolamga Qur'oni Karimni Alloh tushirdi degandan keyin Alloh tarafidan payg'ambarga yetkazgan bir malaikaga iymon etish to'g'ri. Buningga ya'ni ular unmaydi yani ba'zilari. Ba'zi malaikalar inkor qiladi. Ya'ni uning ko'zi ko'rmaganlik uchun, his qilolmaganlik uchun qanday qilyapti, uni inkor qilyapti. Bilamiz, dunyoda inson his qilmaydigan nurg'un mavjudotlar va nurg'un koinotlar aqallisi mikrob degan kundagi atalg'usi bo'yicha viruslar desak, Hijriyaning 17-yilgacha bu bir oshkor bo'lgan narsa emas. Shuningdek keyin mikroskoplar ijod qilinib, mikroblar bayqilib, ko'rilib, uning turlari, roli, insonga soladigan ziyna va boshqa narsalar tafsili o'rtaga chiqyapti. Bugun shu mikrobning, virusning dardini insonlar tatiyotdi. Shuning ta'siriga uchiryapti. Ammo buni inson normal ko'z bilan ko'rmaydi. Hatto 17-asrning oldida o mikroskop ijod qilishdan ilgari birisi o'rtaga chiqib, mikrobda bir jonliq bor. Bu insonni etkilaydi, ta'sir qilaydi degan bo'lsa, uni udulla sarang qatoriga qanday qilib o'tadi, chiqarib o'tadi. Ya'ni 11 jonliq nechasi cho'ngaytib, yig'intib ko'rgandan keyin uningmi harakatvorligini, ta'sirvorligini, insonni o'ldirish darajasiga bora oladiganligini an ko'rib yetdi insonlar. Masalan, malaika, jin, shayton deganlarning hammasi insonning vujudiga aralasha oladigan tumurni mang'adu deb ta'riflanadi hadislarda. Buningga ishinish kerak yani. Allohga ishinish uchun. Bir insonning vujudida inson ko'rolmaydigan, 17-asrgacha bayqayanmagan mikrob nomliq, virus nomliq jonliqlarningki baliq o'rtaga chiqqanda buningga ishonmaslik bugungi kunda insonning aqlini biroz taraqqiy qildirishga ehtiyoj borligining ifodasi. Ya'ni oyat shunda demakchiki, Allohga ishonsang, Allohning malayikalariga ishonishing kerak va malaikalar kelgan kitobga ishonishing kerak. Bu kitob payg'ambarga avatilgan kitobning o'z ichiga oladi va uning oldidagi Tavrat, Qur'onda tilg'ilingan Injil, Zabur qatorliq va Qur'on tilg'ilinmagan boshqa kitoblarning hammani qanday qiladi?
öz içige aladi. Bularning hammasiga iman aytish an haqiqiy iman bo'ladi. An sening iman davoring shu vaqtda mukammal bo'ladi. An shu vaqtda o'zingni mu'min hisoblay olaysan. Bo'lmasa sen haqiqiy mu'min emas degan ifoda. Ba'zi rivoyatlardagilik bir qism ahli kitoblar, yahudiylar, masalan Abdullah ibn Salam ibn Uqta masalan degandek bir qism yahudlar, masalan Usayd ibn Ka'b, Sa'labat ibn Qays qo'xshash Rasulullohning qashig'iga kelib biz sana iman etamiz. Sana tushilgan kitobga iman etamiz. Musa, Tavrat, Uzayr bularga iman etamiz. Undan boshqa kitob payg'ambarlarga biz inkor qilamiz deganki payg'ambarlar yo'q. Allohga, Allohning rasuli Muhammad alayhisolamga, uning kitobi Qur'onga va undan ilgari butun kitobga iman etgansiz, yo'q unday qilmaymiz degan. Shuning bilan ma oyat tushgan va hammasiga iman etgan degan rivoyatlar ham bor. Demak, oyatdagi ey mu'minlar degan xitob ahli kitobning ammo biz yuqorida biz so'zlagan nuqtada turib o'z ichiga elishi mumkin. Lekin bu xitob, o'sha ey mu'minlar degan xitob munofiqlarning o'z ichiga elishi mumkin. Qanday? Chunki munofiqlar zohirda mu'min. Ig'izida iymon aytadi. Qur'on bularga xitob qiladi-ki, zohirda iymon aytgan, tilda iymon aytgan kishilar haqiqiy iymon unda olmaydi. Sizlar haqiqiy iymon etish uchun Allohga iymon etishingiz kerak, malaikalarga iymon etishingiz kerak, kitoblarga, payg'ambarlarga va oxirat kuniga iymon etishingiz kerak. Sizning qalbingni bilib turadigan Allohning borlig'ini bilishingiz kerak, ichki, tashqi, oshkora, yushin holatlaringlarni bilib turadigan malaikalarning borlig'ini bilishingiz kerak, kitobning talabi va payg'ambarning talabi va bu nuqtalar hammasi iymon doirasiga kirishi kerak. Agar unda olmagan vaqt, chunki oyatning oxirida kufrning gapini qilyotdi. Agar oyatning 5dagi ya ayyuhallazina amanu degan oyat zaten mutlaq mu'minlarga ham qaratilgan bo'lib qolsa, kendiki kufrning gapi kemasligi mumkin. Ammo mu'minlarga qaratilgan, ularga iymonini davom qilish talab qilingan, ahli kitobga qaratilganki, bularning iymonining doirasi kengaytirish talab qilingan va munofiqlarga qaratilganki, bularning zohiri iymoni botiniy ichki dunyosiga qadar kirish talab qilingan taqdirda undan keyin agar sizlar uni inkor qilsanglar. Oyatning oxiriga qarab boqaylik. Va man yakfur, kimki Allohga inkor qiladi ekan, malaikalarni inkor qiladi ekan, kitob, payg'ambar va oxirat kunini inkor qiladi ekan, u noiti yiroq azg'an. Bu yerda yiroq ezish degani, ya'ni chekinish yo'li yo'q demakchi. Normalda inson ba'zida ezib ketishi mumkin. Bir xatoliklarni o'tkazib qilishi mumkin, yo'ldan chiqib qilishi mumkin, lekin qaytish fursati bo'lishi mumkin. U normal ezish bo'lsa, Mavla agar ma xatolikqa tushib qolsa, bu prinsip xatolik, savobitlik xatolik, buning chekinish yo'q, qaytish yo'li yo'q. Ya'ni bu kufr patqiga patqan bo'ladi degan shaklda Allah subhanahu wa ta'ala masalaning muhimligini alohida eskartib o'tdi. Vaqt munosabati bilan bugun darsimiz mushayda oxirlashadi. Kelar soatdagi darsimizda kurashganga qadar hammanglarni Allohga omonat qildim. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.